ana shunda nuh alayhissalom duo qildi nuh aytdiki ey robbim yer yuzida kofirlardan biror diyor sohibini qoldirma ya'ni bironta hovli qolmasin dayyor degania degani ya'ni biror shaxs qolmasin degani qisqa qilib aytganda biror oila jamiyat qolmasin kofirlardan yer yuzida chunki sen agar ularni qoldirsang yer yuzida ular seni bandalaringni adashtirishadi va fojir kofirdan boshqa tug'maydi ular haligi e, g'ulom darslarida aytdikmi kufr ularni yoki haligi tamkin darslarida aytdik kufr ularni pushti kamarigacha singib ketgan bo'lgan qarang tug'sa ham kofirdan boshqa tug'maydi deyapti bu gap inson fitratda tug'iladi deganiga zid emas fitratda tug'iladi lekin tug'ilib baribir o'sha ota onasini kofirligiga tortib ketadi hozir nuh alayhissalom mana shuni nazarda tutyaptilar kofir bo'lib tug'iladi chaqalog'i ham kofir degani emas bu to'g'ri fitratda tug'iladi lekin baribir ertaga ota onasiga tortib ketadi katta bo'lgandan keyin fojir kofirga aylanib ketadi odam bo'lmaydi ya'ni ana shu uchun bularni halok qilib yuborishlikni ya'ni parazit bir xalq bo'lib qolgandida odamlar ana shu uchun ham so'radilar bularni qirib yubor dedi agar sen ularni qo'yib qo'ysang bandalaringni adashtirishadi deyapti qarang qirib yuborishlikni hikmatlaridan biri yana shu ya'ni o'zi to'rtta mo'min bor agar bu kofir zotini qo'yib qo'ysang shularni ham bular iymondan chalg'itadi azob beradi ushlab qiynaydi mazxaralaydi iymondan chalg'itadi demak ham hozirgi ham kelajakka zarari bordi ularni shuning uchun ham qirib yborishlikni so'radilar endi mana shunda tushunasizki nuh alayhissalomni duiybati butun yer yuziga ketgan bu muayyan bir qit'aga o'zlari yashab turgan mintaqaga emas insoniyat nuh alayhissalomdan keyin u kishini uchta o'g'lidan va u kishi bilan birga iymon keltirganlardan tarqadi demak Ki, va, qitalar, e, qitalar, qitaları, qitaları, mana de, uzulgen, uzaw uzaw deyki, ki gen bu bildiradiki butun yer yuzini suv bosgan va o'zi u vaqtlarda insoniyat bugungi kundagidek manabu shimoliy qit'alar janubiy qit'alar masalan amerika qit'alari bu yoqda avstraliya qit'alari bu yoqda mana boshqa bunday osiyodan uzilgan kichkina kichkina uzoq uzoqdagi orolchalar mana bunaqangi joylarga insoniyat o'zi tarqamagan bo'lgan chunki nuh alayhissalom zamonni o'zi aytdikk bor yo'g'i ming yil o'tgandi odam alayhissalom zamonidan demak insoniyat unaqangi butun yer yuziga tarqab ketgan bo'lmagan shu nuh alayhissalomni oldidagilar bo'lgan xolos shuning uchun ham o'shalarga hujjat qoin bo'lgandan keyin shunday halok qilbuorapi agar masalan avstraliya qit'alarida bir odamlar yashab yurgan bo'lganda nuh alayhissalom da'vati ularga yetib bormadiku hali ularni halok qilibor to'g'ri bo'lmasdi shuning uchun ham o'sha zamonlarda yerlarda odamlar bo'lmaganligiga bu dalolat qiladi ho'p dohak aytadilar oyati tafsirda nuh alayhissalom ularni qilib yubordilar chunki olloh u kishiga xabar qildi endi qavmingdan hech kimsa iymon keltirmaydi shu iymon keltirganlardan bo'laylik deb xabar qildi ana shu uchun dubat qubordilar mana bu narsani imom qurtibiy ham tafsirlarida dohakdan zikr qilganlar ibnkasir aytadilar nuh alayhissalom qavmini ushbu duoybat bilan duobat qilib yuborganligining sababi ulardan xabar topdi u kishi chunki ya'ni qavmidan yaxshigina xabardor bo'ldi ularni orasida uzoq muddat turdi ellik yelka ming yil ya'ni bildi ularga endi foydasi yo'qligini davatni olloh shuning uchun ham subhana taolo u kishining duosini musjob qildi kema yasashga buyurdi u kishi mana qarang mana shu bildiradiki kema yasashga buyurganligi olloh halok qilibyborgan taqdirda ham mo'minni qo'li o'sha yerda ishtirok etmay iloji yo'q masalan mo'minlar bugungi kunda hech bir sababni tutmay o'tirib olib ollohim halok qil qo'l oyog'ini shol qilib qo'y deb duo qilaveradiyu nimaga shol bo'lib qolmaydi kofirlarni qo'l oyog'i mo'minni qo'li ishtirok etishi kerak ekan qarang hattoki qo'lidan hech ish kelmagan taqdirda ham o'zini o'zi himoyalashga mo'min inson haris bo'lishi kerak mana shundan bugungi kunda manabu e, ihvon jamoatidagi shunga o'xshagan ba'zi jamoatlardagi xatolikni de tushunasiz deb kafanni ko'tarib o'qni oldiga chiqib oladi ot meni mana olloh kifoya menga deb ha desa meni chunki unga urash ureş, urushishga baribir -bar -bar kuchim yo'q deydi kofirga urushishga ho'p unga urushishga kuching yo'q bo'lgan taqdirda ham olloh senga unaqa qilib kafanni ko'tarib deb kofirni qarshisiga chiqib ol demagan shunday o'zingni o'qqa tutib ya'ni nuh alayhissalomga ham mana hech qanday kuchi bo'lmasa ham hech bo'lmaganda olloh ularni halok qilayotgan paytda o'zini ehtiyotini olib chetda turishga buyurgan kemada o'tir degan hasbialloh desang seni shunday faishtalar osmonga ko'tarib olib chiqib ketai demaganda ya'ni bo'lardiku shunaqa qilsa ham to'g'rimi lekin mo'minni qo'li ishtirok etishi kerak ekan olloh kofirlarni halok qilishligida baribir ham mana u narsada inson aldanmasligi kerak hop kema yasashlikni buyurdi u kishi kemani tamomiy qilganda kofirlarni halok bo'lish vaqti kelganda g'arq bo'lish vaqt olloh taolo u kishiga buyurdi kemaga mana bu narsalarni yuklashlikdi aytadi hatto amruna va nuru fiha min kulli zawjayn ithnayn ahlak illa illa man man sabaqa alayhi alqawlu amana ma qalil hatto bizning amrimiz kelgach va tandirlar otilgach tandirlar otilgach deganini ma'nosi buni ulamolar aytishganki bir ma'noda haligi oddiy yer yuziga o'rnatilgan odamlarni tandirlarini ichidan ham hattoki suv otilib chiqqan deb tafsir qilishgan lekin bu tafsir ollohu alam judayam bir sayoz tafsir tandir bu yerda oddiy odam yasagan haligi non yopadigan tandir nazarda tutilganligi yo'q xuddi shu tandirni jarayoni bo'layotgan katta katta tabiiy tandirlar nazarda tutilgan uki tog'lar masalan tog'larni qarasangiz tog'lardagi haligi kraterlar deydiyu vulqon otilib chiqadigan yani. ularni kattaligi gohida kilometrlab bo'ladi bu, bunday chuqur ichi kovoy bo'ladida xuddiki tandirdek bo'ladi ichida lava qaynab yotadi xuddiki tandirni yani ichida olov qaynab cho'q qaynab yotganidek tog'larni uchidagi kraterlarda lava qaynab yotadi olloh taolo yerni qa'ridan suvlarni ana shu tog'larga qaratib jo'natgan keyin haligi yerni qarida katta katta dengizlar borku endi okeanlar daryolar bor hattoki yerni tagida ham ana shu o'sha haligi cho'glarga lavalarga teyib yerni qaridan suv otilib chiqa boshlagan xuddiki vulqon otilib chiqqanidek tonna tonna suv suv purkalgan tepaga qaratib otila boshlagan tandirlar otilgach deganda shu ma'noi nazarda turgan allohu alam oddiy u chunki haligi non yopadigan tandirdan otilgan suv bilan dunyo bosib ketmaydiku suv tandir gen, su bu yerda lug'at xuddi shu yuqoridagi katta katta tog' tandirlarga tushadi ya'ni kraterlarga lug'at o'shanga o'sha kayfiyat uni o'xshaydi tandirga o'xshaydi ana shu tandirlar otilgach deganda ma'nosi shu ya'ni o'sha kraterlardan tonna tonna katta katta suv otilib chiqa boshlagan ana shunda biz aytdikki qarang uh, o'zi otilib chiqdi suvlar demak oqib kelib to'lish borda endi hali suvlarda olloh shunda aytdi o'zi boshlandi jarayon sen endi kemaga yuklay boshla jonivorlarni biz aytdikki kemaga barcha jonivorlardan ikki ikki juftdan yuklagin ya'ni juft juft qilib hamma jonivordan kemaga yuklagin va ahlin ahlingni ham kemaga yuklagin illo ahlingdan allohni so'zi o'tganlar mustasno ya'ni haligi xotini kofir o'g'li va hokazo va iymon keltirganlarni kemaga yuklagin u bilan birga juda ozchilik iymon keltirdi asosan o'zlarini o'g'illari edi ya'ni iymon keltirganlar mana shunda qarasangiz jonivorlar halok bo'lib ketdi mana insoniyatni kasofati sababdan buni ko'pchilik o'ylaydiki emasmi nimaga jonivorlar halok bo'lib ketyapti deydi chunki uni ajrati bo'lmaydi ollohni sunnati shunaqa bir narsani yoppasiga jo'natganda uni ustida haligi o'zimizda aytgandek o'rmonga o't ketsa ho'li quruq yonadi degandek aybdor ham aybsiz ham yonadi uni ichida shuning uchun ham hayvonlar ham halok bo'lib ketdi mana ular endi oxiratda jazosini oladi kofirlardan ochini oladi shuningdek bugungi kunda ham jihodda ham xohlaylik xohlamaylik albatta jabr ko'radiganlar aybsiz bir jabr ko'radiganlar bo'lib qoladi masalan otasiz bir bombani kofirlarga gohiga borib ularni uyiga tushganda qancha siz ehtiyotingizni olsangiz ham bolasini boshiga tushishi mumkin kofirlarni xotinini boshiga tushishi mumkin yoki kofirlar tarafga qaratib tarillatib o'q otganingizda bolachalarga tegib ketishligi mumkin hayvonga tegib ketishligi mumkin beayb unda hech qachon siz zulm qilgan hisoblanmaysiz chunki ollohni qonuni shunaqa o'zi kofirni halok qilishlik uchun bu narsada uni ajratib bo'lmaydi alohida o'zini shuning uchun ham ularga yoppasiga hujum qilinadi